Oho, shu yoqdan keldingizmi, aka? Ye, gap yo'q. E. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tumanidan kelgan mijoz akalarimizga Isuzu Senja avtomobilini kredit asosida xarid qildilar va avtomobilni topshirmoqdamiz. Aka, avtomobil qulluq bo'lsin. Rahmat. Yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Rahmat, rahmat. Shundan shuncha yo'lga biz oldimizga kelib avtomobilni xarid qilyapsiz ekan. Bu narsa uchun, aka, cheksiz minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Avtomobillar yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Kredit olasiz, aka, mana Aloqa bank orqali. Hech qanaqa qiyinchiliklar bo'lmadimi Yo'q, yoki yo'q. biz avtosalonimizda muammolar bo'lmadimi? Yo'q, barisiga. Mijozlarimiz bilan bir fikrlashib. Rahmat. Hammasiga rahmat. Bank xodimlariga ham, sizlarga ham tez ishlarni bitkazib berdingiz. Rahmat shuning uchun. Aka, avtomobil qulluq bo'lsin. Rahmat. Yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Avtomobilimizga bonus sifatida чехол va полик larni Isuzu Gulistondan sovg'a sifatida qabul qilib olasiz. Rahmat. Aka, yaxshiliklarda ko'rishaylik. Aka, sog' bo'ling. Hurmatli mijozlar, ko'rib turganingizdek, O'zbekistonni har qaysi viloyati, kerak bo'lsa Qoraqalpog'iston Respublikasidan bo'lsa ham mijozlar kelib avtomobil xarid qilyapti. Sizlar ham shoshiling. Qo'shimcha ma'lumotlar pastdagi raqamlarda.